Assalomu alaykum. Mana Denodagi avtosalonga keldim. Bugungi savdodagi mashina narxlarini ko'rsataman sizlarga. Manzil Surxondaryo viloyati Denov tumani. Mana hozirgina olib kelishdi mashinani. Anaqa taxlab qo'yishdi. Xo'p. Birinchi mana bu yerdagi mashinalarni bir ko'rsataydi. Tayyor. Bular mana to'lov qilganlar, muddat kelganlar kelishadi. Nok ketishadi mana. Trail Blazer ham kelgan. Bu joyiga rasmiylashtirib olib ketasiz, pulini berib. Bunaqa muddat kerak emas bunga. Avtosalon endi unday joy ko'rsatish shart emas, hamma biladi bu yerda. Mayli, bir Trail Blazerni bir ko'rsataymi? Ustiga qor bo'lib qopti. Zo'r mashinalar. Narxi ham juda issiq. Mana oqi, mana qorasi. Mana Nexia ustida yonida ko'rinishi. Baland mashina. Mana saka diskalarigacha salfan qilingan. Endi tip ichkariga kiraylik. Ha, xudo, endi suramiz. Ichkariga kiramiz, narxlarni ko'rsataman hozir. Xo'p. Mana ketdik. Kiramiz, hamma o'zi bilan tinchlik, yuzimdan o'tirishdi. Mana bitta. Buni ham abzor qilamiz nasib bo'lsa. Hozir men sizlarga eng asosiy narxlarni ko'rsataman. Birinchi o'rinda mana buni ko'ringlar. Mana Uzavto sanoat chiziqcha bot. Mana shu Telegram orqali kirsalaring har doim yangiliklar chiqib turadi mana shu yerdan. Yangiliklardan qolib ketmaysizlar. Mana endi bugungi savdo narxlari. Eng asosiy bizni qiladigan ishimiz. Narxlarni ko'ramiz. Damas, o'sha avtomobil markasi nomi 10% narxi. Bizga qiziq emas, mana bu qiziq va mana bu qiziq. Yo, 100% narxi. Uzr. Mana bu chiqish muddati bu boshida to'lov narxi bu 100% narxi. Mana rasmlari bilan turibdi. Boshidan boshlayman. Damas. 100% narxi 78.283.000 so'm narxlangan. Boshidan 66.550.000 so'm to'laysiz va 31 dekabrda chiqar ekan Damas. Misol hozir to'lasangiz mana shu yil oyida oxiriga Damas chiqadi, olib ketasiz. 2020-yil. Xo'p. Damas Labo, Labo 79.198.000 so'm. 100% narxi. 85% narxi 67.350.000 so'm to'laysiz va xo'p. iyun oyida 31-iyun sanasigacha sanasida chiqadi labo. Ko'proq kutar ekansiz 2021-yil. Shuni hisobiga ham labolar bozorda qimmat. Spark 2-chi pozitsiya plus 75.417.000 so'm narxlangan. 85% narxi 64.100.000 so'm ekan. Mart oyining 31-chi sanasidan chiqib boshlaydi. Hozir to'lov qilsangiz 2021-yil martda oxiridan Spark chiqib boshlaydi. Olib ketasiz. Xo'p, Sparkning 3-chi pozitsiyasi avtomat karobkasi 94.249.000 so'm narxlangan 85% 80.150.000 so'm. Aprel oyining yo'g'i, fevral oyining 28-chi sanasidan kelib boshlaydi Spark olasiz. Nexia 3 2-chi pozitsiyasi 87.320.000 so'm 100% narxi 85% narxi 74.250.000 so'm. Bu ham mana shu 31 dekabrdan kelib boshlaydi. Hozir to'lov qilsangiz yilda oxirida olishingiz mumkin yoki keyingi yilda boshidan Nexia 3ni olasiz. Nexia 3 3-chi pozitsiya avtomat karobkasi 106.429.000 so'm 100% narxi 85% narxi 90.500.000 so'm. Shu narxda hozir to'lasangiz
yılda oxiriga 31-dekabrda yoki yanvarning boshidan Nexia 3 ni olib ketasiz, chiqadi mashinangiz. Cobalt 2-chi pozitsiya 95 million 768 ming so'm, 100% narxi 81 million 405 ming so'm, 85% narxi. Hozir to'lov qilasiz va martda 31 mart sanasidan chiqib boshlaydi Cobalt 2021 yil. Olishingiz mumkin. Premierni bir 4 oydan ko'p kutasiz. Cobalt 2-chi pozitsiya plus 97 million 83 ming so'm 100% to'lovi, 85% to'lovi 82 million 550 ming so'm. Bu ham 31 mart sanasidan chiqib boshlaydi. Hozir to'lov qilsangiz, bunday o'g'inga aprelda boshidan olasiz Cobalt. Cobalt 4-chi pozitsiya avtomat korobka. 115 million 390 ming 100% to'lovi, 98 million 100 ming so'm 85% narxi. Hozir to'lasangiz, xo'p, fevral 28-dan keyin chiqib boshlaydi. Shu martni boshidan olasiz Cobalt avtomat korobkani. Lasetti'lar, ya'ni Gentra 1-chi pozitsiya plus 115 million 607 ming so'm 100% narxi, 98 million 300 ming hozir to'laysiz. 28 fevral sanasidan keladi, olasiz. Hozir to'lasangiz, yanvar fevralda oxiri martni boshidan qo'lingizga tegadi 2021 yil. Lasetti 1-chi pozitsiya gaz bilan avtozavodga gaz bilan chiqadigani 124 million 445 ming so'm ekan. 100% to'lovi 105 million 800 ming so'm hozir to'laysiz 85% to'lovini va fevralda oxiridan 2021 fevralda oxiridan qo'lingizga tegadi yoki martda boshida. Xo'p, Lasetti 3-chi pozitsiya avtomat korobka plus 128 million 126 ming so'm 85% to'lov 117 million 450 ming so'm hozir to'laysiz va dekabrda oxirida, mana shu yil dekabrda oxirida olib ketishingiz mumkin yoki yanvarda boshida olishingiz mumkin. Mali bu 2-chi pozitsiya 2 turbolik. 2 motorlik turbosi 311 million 124 ming 67 so'm 100% narxi, 264 million 500 ming 85% narxi. To'lovda qilasiz yanvarda oxiridan 2021 31 yanvardan qo'lingizga tegadi yoki fevral boshidan olishingiz mumkin. Mali bu 2 LTZ turbo avtomat korobka turbosi 324 million 450 ming so'm 100% narxi, 275 million 800 ming so'm hozir to'laysiz va yanvarda oxirida keladi. Equinox avtomat korobkasi 349 million so'm 100% narxi, 296 million 650 ming so'm 85% to'lovi. Shu narx to'laysiz hozir va yanvarda oxirida 2021 yanvarda oxirida qo'lingizga tegadi bu ham. Keyin Trail Blazer avtomat korobka LTZ 370 million 140 ming so'm hozir to'laysiz 45 daqiqada rasmiylashtirib olib ketasiz. Mana telefon raqamlari. Yani agar narxlar o'zgargan bo'lsa, keyinchalik ham telefon qilib so'rayverasizlar yangi narxlarni. Sotuvdagi hozirgi mana hozirgi sanadagi sotuvdagi mashinalar narxlari mana shu. Endi mana bu yerda Trail Blazer tayyor turibdi. Mana ko'rsatilgan. O'zi aslida 398 million so'm ekan. 27% bilan 370 million 140 ming so'm turibdi. Mana 45 daqiqada rasmiylashtirib olib ketasiz. Mana bu mashina haqida ma'lumotlar, mana shuni ko'rib olinglar. Pauza qilib bilsangiz bo'ladi. Mashina chetki turibdi. Narxi ham issiq. Mana shunaqa. Bu yerlarda ham hali keladi mashinalar. Men ayni vaqtdagi vaziyat ko'rsatyapman sizlarga. Mana tashqarida ham oq qorasi turibdi, tala olasizlar narxlari bilan. Avtosalonda mana odamlar ko'p, to'lov qilishyapti. Bu yerga bemalol dam olib kutishingiz mumkin. Xaridorlar uchun har xil ma'lumotlar bor. Mana bu Chevrolet egasini bir ko'rsatay, asoschisini sizlarga. Qiziq bo'lsa kerak endi.
Mana shu mo'ylovli britan ekan, Chevrolet degan odam. Louis Chevrolet. 1878-yil, 1941-yil yashab o'tgan ekan, mana. Birinchi mashinasi o'tirib olgan. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Yana gaplashamiz.